Assalomu alaykum hammaga. Bu mani birinchi videom va hayajon bo'lishi mumkin. Lekin baribir to'xtash yo'q. Mana bu mani akkauntim va telefonim salgina qotib ishlaydi. Hozir sizlarga ID'imni ko'rsataman. Lobby o'ynaydiganlar bo'lsa, друзья tashlab qo'yaveramiz. Biz PUBG'lar ko'ryapti mani. Hozir sizlarga o'yinimni ko'rsataman. Bot degan o'zi bot. Hozir ana shu zonada o'ynab ko'ramiz. Sizlarga o'yinimni ko'rsataman hozir. Agar donater tushsa yig'layman. Hop, hop, hop. Qachon boshlansa endi bu? Ha, video olyapman-da. Qotadi shuning uchun. Qachon boshlansa? Ah, boshlandi. Donater bo'lsa yig'layman. Chiqib ketmayman, lekin donater. Nima bu kiyimi? Ya donater ekan, shu tam bu. Kelchatmas ekan lekin. Agar kimdirga mani akkauntim qiziq bo'lsa, obzorini ko'rsataman. 5 ta like yig'ish kerak. 5 ta like, bitta obunachi yig'ilsa, akkauntim obzorini ko'rsataman. Va kommentga bitta reaksiya belgisini tashlab qo'ysak, sizlar akkauntim obzorini ko'rsataman. O'zi hech narsasi yo'q, lekin ko'raverasizlar, to'g'rimi? Bo'lsa yozib qo'ying. Ikkalamiz bir bosaman. Yaxshi. Va nihoyat birinchi shotimni oldim. Olish bitta shot olishdi o'zi 12 asr ketdi lekin. Maksimal 2 ta shot olaman. Kaska berdim, yaxshi. Voy. Kaska bergan nima foydasi bor? Joni yo'q bo'lsa. Joni bir HP becheradi. Hop. Salgina shamollaganman. Shuni e'tibor qilib qolamiz. Bomba olyapti mani. Tomog'im salgina boshqacha yutalaman. Va yotib tomog'imda. Bu ham nechtadir kel qilganda. Yo, 5 ta 1 bo'ldi. Lekin to'xtamaymiz, bosamiz. Hop, o'zi keladi, men jonim yarim. To'xtadi. Naklon qilamiz. Ot ya. Bo'lardi. Joni yarimda. Lekin o'lmay qolyapti. Yomon chustni ham normal ekan. Qo'yamiz. Bu videoni taxlashimga bir nechadir minutlar ketdi. 10 minutdan oshib ketdi lekin. Shunga qarab lekin. Sumkam ochilib ketdi. Yo'q. 5 ta like, bitta kommentariy reaksiya qoldirib qo'yinglar. Keyin sizlarga akkauntim obzorini ko'rsataman. Uncha normal narsasi yo'q, lekin ko'raverasizlar, to'g'rimi? To'g'ri bo'lsa, kommentga qo'ying, upload qo'yaman. To'g'ri bo'lsa, to'g'ri belgilaysizlar, noto'g'ri bo'lsa, noto'g'rini belgilaysizlar. Xo'p. Bormi, bormi? Ishlatamiz, lekin o'tmadi. O'tmaydi dedi yo'l orqasida bo'lgandan keyin. Naklon qilibdi. Nima qilaman, lekin chustim ko'tarilib ketdi. O'sha gap, kimdir menga chust bersin yoki kimdirdan chustini beringlar. Avogadroni masalan. Qoldiramiz buni ham. Agar shu birinchi yomon ham xursand bo'lardi. To'g'ri, ko'p gapirib yuboryapman, lekin men hayajonlanyapman. Hayajonlanib ko'p gapiryapman lekin. Qiziq. Va hozir xafa bo'ldim man. O'zi kelsin kerak bo'lsa. Xafa qilishdi mani. O'tiraman man shu yoqqa. Chiqmayman. Chiqmayman man, o'tiraman, xafa bo'lmayman. O'tiraman. O'tiraman shu. Aka, aka, kechiring. Qayerdan kechiring? Eshitilmayapti. Vau. Ikkita shot yaxshi. Uchta ekan. Yaxshi, uchta shot. Hop, hop, hop. Ha, otib qo'ydi yaxshi. Oxirgi shot men chiqmayman, o'ttiraman shu yoqqa. Xafa qilishdi meni. Chiqmayman men. Hozir men sorryni eslatordi. Vau, to'rtta shot. Просмотр yig'sa bu video. Keyin edit qilib chiqaraman videolar, shortslar, shunaqa videolar. Va hammaga rahmat videomizni ko'rganinglar uchun. Hozir videoni to'xtatamiz. Yana katta rahmat laykinglar, kommentinglar, obunalar. Sizlarga malades lekin. Va xayr. Bo'pti.